Week seriyasida bu konkretno ajinlarga qarshi va 7 kunda ichida уже siz rezultat ko'rasiz. Bunday olib qarasam, hamma seriyadan juda ham qimmat seriya ekan o'zi bu. One Week seriyasi bilan mana bu Okeanium seriyasi juda ham qimmat seriya ekan. Bunday olib qaraganda hamma seriyalarga qaraganda shu uchun agar kimdir birdaniga rezultat ko'raman desa, birdaniga qanaqadir nima 7 kunda men vau degan rezultat ko'raman desa, ikkita puliga farqi yo'q deydi-ku. Mana shu seriyani taklif qilaveringlar-da. Men bu seriyani ishlatyapman. Hozir juda ham mana nima bilan ishlatyapman? Sivırtka bor. Renovach seriyasining sivırtkasi bilan mana bu kremni ishlatyapman. Kechasi surtiladigan nochnoy krem mana. Buni rangini ko'rsangiz ham shunchalar quyuq sap-sariqda. Shunday surtasiz yuzingiz shunaqa oziqlanadi-da. Shunday oziqlanib kechasi bilan regeneratsiya bo'lib yosharadi ertalabgacha-da. Именно shu seriyada, kunduzgi seriyaga men demak kurkuma seriyasidan oqartiruvchi, dog' ketkizuvchi, oqartiruvchi, quyoshdan saqlaydigan kunduzgi kremda olib ishlatyapman. Bundan ham mazza qildim. Shu safar olgan kremlarim вообще juda ham yoqyapti menga. Grand принеси, там маленькая сыворотка есть. Вот такой бутылечек с пипеточкой принеси. O'sha сыворотка, qizlar, o'sha сыворотка sizni yuzingizda. Я 1,48 русский взял, 1,48. Иди принеси, пожалуйста, мне этот. Mana bu seriya, mana bunaqa tubiklardan olaydim-da. Os qizlar. Mana qizlar. Oldin ham 1-2 marta ishlatuvdim. Mana bu tilloli bor-ku Royal. Royal seriyasidan sivırtka oluvdim da. Yaxshi, zo'r bu hamda. Lekin oldin ham da Renovach seriyasining sivırtkasidan ishlatuvdim. Bu bilmayman, bu sehrli sivırtka bo'lsa kerak. Вообще shunchalar yuzingizda rangini ham o'zgartiradi. Yuzingiz shuni yaltirlab, tortilib turadi. Aynan mana shu sivırtka bilan ishlatgan kremlaringizni ko'rasizda keyin foydasini. Juda ham. Chunki bunday olib qarasangiz, sivırtkalar nima qiladi? Sivırtkalar bizani kremlarimizda 100%, 200% nima deydi, natija ko'rsatib beradi. Именно sivırtkalar. No, Renovach'da sivırtkasi bu вообще сказка. Menga juda ham yoqyapti. Agar уже yoshlaringiz 35-40 bo'lsa, bemalol bundan ishlatsa bo'ladi. Bemalol buni bu вообще zo'r sivırtka. Hammaga nima qilaman, tavsiya qilaman, buni olinishi ham. Shunday bir noyobda bunday sivırtka bo'lib, bunday pipetkachaga olinadi, bunday tomchi. Qaranglar, qanday zo'r. Mana tomchilaydi. Shunchalar buni ta'siri zo'rda. Umuman o'zi bu Renovach seriyasi, agar 50+ seriya bor-ku Renovach seriyasi, uni agar sizlar 45-40 yoshlilarga tavsiya qilsalaringiz, butun seriyasida yuzlarini ranglarigacha o'zgartirib, chiroyli qilib beradi. Ne только yoshartiradi, ne только ajinlar ketadi. Чё? Я ластик там оставил. Ну, иди сходи. Не только sizni ano qiladi, даже sizni chiroyli qiladi. Chunki bir marta menda Gulapa degan ayol ishlardi-da, u kishi ham 1000 ball, 1,5 ballga starshi nimaga, vitse-direktorga chiquvdilar. Mana shu seriyani polniy ishlating deb aytuvdim-da. Shu seriyani ishlatganlarida bir hafta 10 kundan keyin kelyaptilar. Men aytamanda nima Gulapa muncha chiroyli bo'lib ketyapsiz. Kundan kunga chiroyli bo'lib ketyapsiz derdim-da. Keyin qarasak, mana shu seriyadan ishlatgan ekanlar. Chunki bu bizani qarilik alomatlarini ham mana bu уже 40 yoshdan keyin, 50 yoshdan keyin odamning yuzi xiralashadi. Kulrang bo'ladi-da. Bu seriya bilan sizni yuzingizga, shunday yonoqlaringizga shunaqa bir gulobi ranglar kiradi. Shunchalar bu seriya zo'r. Shuning uchun agar aynan yosharmoqchi bo'lsalaringiz, или atrofingizdagilar biron kim so'rasa, mana shu Renovach seriyasini polniy
taklif qilinglar. Juda ham zo'r seriya. No, конечно, mana sivirtkasiga 5 ketdim. Haqiqatdan ham zo'r. Bunisini ham mana уже ishlatib bo'lmasimdan turib zerikaman-da, zerikib qolaman-da, boshqasini olaman, keyin yana baribir ishlataveraman almashtirib-da. No, o'shanda siz bir nechtasini olgan paytingiz, siz o'zingiz ta'sirini ko'rganingizdan keyin odamlarga mazzali qilib tushuntirib berasiz-ku, o'sha tushuntirib berganingizdan keyin ular ham sizdan olgisi keladi. Tushunyapsizlarmi? Keyin mana bu kurkuma seriyasini men oldin ishlatmagandim. Dog' ketkizuvchi va oqartiruvchi-ku bu, ham quyoshdan saqlovchi. Keyin qarangda, buni seriyasida, hammasini qapib ochib. Buni seriyasida hamma narsa bor. Ночной krem-da, ночной, дневной, ko'zda atrofiga kremlari borda. Nimasi yaxshi bu seriyani-da dog' ketkizishga? Bu ham ko'zingizda atrofidagi dog'ni ham ketkizadi. Rangini ochadi-da. Mana bo'ladi-ku, kimdadir qora bo'ladi, mana bu yerlari kulrang bo'lib qoladi. Rangini ochadi. Kechasi ham dog' ketkizadi. Tushunyapsizmi? Qarilik alomatida tushadigan dog'larni ham ketkizadi kurkuma seriyasi. O'zi kurkuma juda ham foydali organizmga. Juda ham foydali-da. Kompaniyamiz nima deydi? Faqat foydali komponentlar ishlatadi-da.